Bolajonim. Hindistondan kelyapti bolam. Professor bo'lib. Ota, pok poyingizni ola. Jinnimi sen tur o'rningda nimani olyapsan? Duoyimni ol jinni. Kechiring, hay. Voy bolajonim ey. Ha turqing qursin, ishtoning qani? Samolyotda ichim ketib qoldi ona. Hidi chiqyapti. Yuv ishtoningni jinni. O'g'ling peshonasiga nima chizib olgan? Sendur. Gadoyboy o'g'lim bu. Ota, endi meni ismim Gandini. Nima deding? Gandini. Lekin o'rtoqlarim Gandu deb chaqirishardi. Sizga qaysi biri qulay, ota? Bu Gandini. Bitta zo'ri bor qulay, lekin uni aytolmayman odamlar oldida. Tur oyog'ingga narsa kiygan. Gilamni kir qilasan. Qorayib ketgan oyog'ing, bor yo'qol. O'char sendir, o'char. Xoli, xoli. Eski bashara nima qilyapsan? Oyijon, bugun xoli bayrami. Oy chiqquncha hech narsa yemayman. A u eri uchun tutiladi-ku. Mana uni boshingga taqquncha ishtoni teng o'tinga quridimi? Qo'shni? O qo'shni. E, sani o'g'ling Hindistonda vrachlikka o'qigandi-ku, ha? Aha. E, Nasibli qassob mazasi qochib qoldi. Bitta ukol qilib qo'ysa. Hozir. Dilimi nima metdimi? Gandini. Ha, Gandini. Bor akangni ukol qilib qo'y. Ey, o'g'ling qachon keladi? Mazam bo'lmayapti mani. O'zicha hindcha kino qilyapti bu Amerika shayx. Sen o'zi qaysi kalla bilan Hindistonda o'qitding buni? E, qayerdan bilay zo'r mutaxassis bo'lsa kerak debman-da. Surxondaryoda o'qitsang bo'lmasmidi? Qayerda o'qidimi? Termiz iqtisodiyot va servis universitetida tibbiyot fakulteti bor. Ana o'sha yerda o'qiganda mana buning moshli mutaxassis bo'lardi. Bu yoqda talabalar uchun hamma sharoit bor. Undan tashqari bakalavr, magistratura, ordinatura ham bor. Ordinatura ham bormi? Hamma narsa bor. O'sha yerda o'qiganda men Surxondaryo bolalariga o'xshab chaqqon bo'lardi. Yurishini qara, o'ladi o'zi qassob. Ay, Gandini odamga o'xshab yur. Ay dadasi, hamsoyamizni kelin tug'ayotganimish. Gandiga ayting tug'dirib bersin. A Gandi o'g'il bola-ku. Ota! Ota! Meditsina hech qachon ayol erkak tanlamaydi, ota. Chaqiring, tug'diraman. Ota, Rahul dunyoga keldi. Tirqing qilsin. Nimaga? Nimani u? Ya, kimligini kesmayapman, rost chiqaman.